Endi boshlandi. Akalar 5 yillik ust to'ldini olib qo'yishgan ekan. Boshlanib ketyapti. 3 yilda yopsa 3 yillik foizini beradi. 1 yilda yopsa 1 yillik foizini. Bitta o'qib beray, keling, nech pullarni oy to'lov? 4 million 600 bu 5 yillik. Akalar 5 yillik ana oy to'lovi 4 million qani? 4 million 662 ming akalar. Standart bo'lib to'lab ketishadi. 5 yil yopib qo'yishgan. Hal to'lamadingizmi oy? Yo'q. Hal to'lanmagan. Endi eng zo'r gap transmotlarga aytdim, bunga bankka chiqim qilmaydi. Ha, shunday bo'ladi, ATM kelish mening deb aytadilar. Xo'p, bankka chiqim qilsa bo'yga buni. 7.5. Akalar 7500 dollar qo'yishdi, kamina qilib berishyapti. Amaki, sir bo'lmasa, real oluvchi qancha qildi bermaganingiz? Nech pul deyapsiz aka buni? 7200 dollar kamina qilib berasiz. Akalar 7200 dollar mashinaga qo'yilgan summa kami bor. Nech pulga bermadingiz? 200 dollar bozorga qo'yishdi, ana shundan kami bor. Aka, nech pulga bermadingiz real oluvchiga buni? Sotmaganingiz. 700 qilishdi. 7100 qildi bermadingiz. Variant bank. Yo, variant yo'q. Barter bo'laveradi. Barteri bor. Bank bermaysizmi bank? Yo'q. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom onasi. Dadasi, menga pul kerak edi. Xo'p, qancha? Ko'p emas. 500 dollargina uyga pardalarga yetmay qoldi. Yubor orqali. Hozirgina senga pul yuboraman da onasi. Rahmat dadasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizda yubordan pul yuborilganmi? Ha, yubordim. Qancha? 500 dollar. Bo'ladi. Yubor ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qozog'istonga, Qirg'izistonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yuborishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Ofsavdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynda soqolingiz chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynda 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynda 100% xalos bo'lmoqchi, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyada Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrocha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, akaxonlar, charchamayapsizlar, bardam baquvvat. Xo'p, jigarlar, bugun sizlar bilan Muhammad Ali bo'ldi, Ali Uskanlar buni. Sizlarga Anjon moshina bozoridan kobutlarni tushunkasini qildim akalar. Akalar, kobutlar bor, ko'p dehqonlardan olganman. Keyin zakazniy video bo'ldi. Ukalar bankda tayyor qarzi bor kobutlardan bo'lsa, bir suyumga qilib bering degan akalar rasmiy yozishdi Telegramlardan. Videomiz kommentlariga ham yozishdi. Akalar, bankda tayyor qarzi bor kobutlar suyumga qilganman. Qarzim to'lab olish 2000 akalar kobut bor. Yili 2018 yoki 19 bo'lishi kerak. Hozir esimdan chiqib qoldi, lekin ana shu kobut suyumga qilganman akalar. Bankda qarzi bor ekan, to'lab olishga bor. Keyin naqd pulga yili yangi, yili eski kobutlar ham bor. Ko'pini bu videomdagilar kobutlar dehqonlardan suyumga qildim. Ko'plari dehqonlar kelib o'tirishibdi. Savdo yo'q, hurmatli obunachilar. Anjon moshina bozorida kobut juda ham ko'p, lekin akalar savdo umuman yo'q. Hali baraka bo'lgan kobutni hozircha uchratganim yo'q. Balki dars yursak, akalar yo'lda chiqib qolishi ham mumkin. Qani akalar, videoni boshlab yuboryapman. Kobutlardan so'mga qilganman. Ana shu gap, dehqonlardan ko'pi. Naqd pulga ham bor, nasiyaga pul o'zlar uchun ham kobutlarning so'mkasi bor, hurmatli obunachilar. Qani, boshlab yubordim. Endi so'rab qoladigan narsam bitta. Ukinglarning kichkinagina mehnatchasini qadrlagan holatda tirs podpiska, tirs like bosib bersalaringizga umid etaman akalar. Shunchaki mutlaqo tekin. Like bosish ham tekin, akalar podpiska bosish ham tekin. Sizlardan bugun padda, shu kunlarda bugun yaxshi niyatini qilib berish. Qani, Aliyus kanalidan maxsus Anjon moshina bozoridan kobutlardan suyumga qilib berganman. Achkiga negativ yozganlar, achkilarni yechib yubordim. Endi akalar dokalarda o'lib olib yuribman. Issiqda issiqdamasdan ma'lumotlarni olib, hammasi sizlar uchun. Qani, ketdik. Videomiz kobutlardan bo'lyapti, lekin boshiga akamiz David akamiz Nexus 3 bor ekan, hurmatli obunachilar. Pulni tayinovga qo'shdi. Nechchi buningda? 20-yil ishlab chiqarilgan Nexus 3 avtomashinasi, qop-qora svetda. Kraskasi qanaqa aka buni? Kirillosi petnosi. Qaysi tomonda? Tarafdan. Akalar, mana shu tomonda kirillosi petnosi bor ekan, qolgan joyi toza. Mashinamiz yili 20-yil ishlab chiqarilgan. Paysasi nechchi buni? Hamma yo'qi bordan-a bu? Akalar, avtomat korobka hamma yo'qi bordan. Abizi ham bor, konditsioneri ham bor akalar, avtomat korobka mashina. Ana polning salonlari. Poliklari bor, lonim qilinmagan. Probegi qancha buni?
126000. 126000 mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor. Salonlarimiz holatlari yaxshi holatda, hurmatli obunachilar, ko'rib ko'rasizlar. Endi ko'p ular qatoridagilar Nexus uchib qolyapti. Buni ham qo'shib kelsak bir ay bo'lmasa kerak. Zadniy vid kamerasi bor. Aka, qanaqa kami bor mashinani aytingchi? Shopir kerak. Olish kerak, minish kerak. Obunachilarga arzonroq berasizmi buni? Necha pulga beramiz aka? 10.5 ming beramiz. Akalar, 10500 dollar. Albatta aytganki sotishmaydi, kamini qilib berasiz. Necha pulga bermaydiz aka bozorga? Bozor ko'ryapsiz, endi boshlanyapti. Endi boshlanyapti odam kam, ha? Yaxshi. Variant bank. Kelasan, variant yo'q, bank qilib beraman. Arzonroq chiqsa kerak bank. Bunga kelyan ko'proq pul beradi bank. Qancha bo'lsin? 2200 bilan chiqarsa kerak. 2200-2300 pul borga bank ko'p chiqaveradi. Yaxshi. Akalar, o'zlari nomlariga, dokumentlariga javob. Shunday qilaveradi ularni. Mo'lar ham sizlardan. Necha bu Nexus ishdi aka? 18. Necha pullar? Narxi necha pullar? 8.5 ni o'tib beraman. Akalar, 2018 toza moshni kelasini ham 8500 dollardan kamina qilib berishyapti. Yurish turishiga javob ekan. Lekin mana unga akalar ishqim ketdi. Polni tonirovka, avtomat korobka, qisa bosishli ekanda, qarang. Ruxsati bor tonirovkalariga? Yaygacha. Yaygacha, o'sha bo'lgan joygacha. Yaxshi, nomer aytib bering. 33li. 291 2945 2345 raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchi emas, savdo bersin aka. O'sha gap 2200-2300 pul borga bank orqali Nexus uchlarni qilib beryapti. 1900 ga. Ha, avtomat ekan mashin. 1900 ga ularni chiqarib beryapti. Charchi emas aka. Egasi bormagan Cobalt'ni. Assalomu alaykum. Egasi bor? Bor. Qo'shib ketavering YouTube aka buni. Qo'shib. Necha yil? 2010. Qayerda mashinasi bor aka bu? Shu shaharda mashina. Akalar, ancha shaharda mashinasi 2013. Kelasiga nima deydi? Kelasiga kapot qiradi, ikki qarichi bor. Akalar, qaysi tomon, nima tomondami? Ha, akalar, xullas ikki qarichi. Kelasigasi bor aka mashinani. 2013 yilingiz? Ha, 2013. Ancha shaharda mashinasi. Qancha yurgansiz? 414000. 414000 probegi bor. Paysasi birmi bu? Ikkinchi paysi bezabezdanda, ha? Ha, bezabez konditsioneri. Akalar, bezabez turmissiz, konditsionerlari bor mashinamizni. Ana ko'rib qo'ya berasizlar. Yaxshi. To'rtta balonimiz holati yaxshi holatda. Yumshoq balonlari, tayyorlovchilari bor, shunga qilinmagan. Dehqonchilik bu aka. Sidiniya chixol, poli, klinoim hammasi joy-joyida. Javob berish turishiga? Dokumentgachi? Dokumentlarga ham javob, ha? Akalar, notariusga gaplashamiz ekan, kamchiliklari yo'q. Necha pul deysiz aka buni? 7800 kamini qilib beryapsiz. Akalar, 7800 dollar bozorga qo'yishdi, ana shundan kami bor. Aka, necha pulga bermadingiz real oluvchiga buni? Sotmaganingiz. 700 qilishdi. 7100 qilib bermadingiz. Variant bank. Yo'q, variant yo'q. Barter bo'laveradi. Barteri bor. Bank qilib bermaysizmi bank? Yo'q, bank. Faqat naqd pul yo'q, akalar, barteri bor. Qanaqa mashinaga barteri bor? Devo mashinaga bo'laveradi. Devo mashinaga. Plus minusini kelishib gaplashaveramiz, ha? Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik 242 2767 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchimi aka? 2013 edi. 7800 kamina qilib berishyapti. Sizdan aka Cobalt? Egasi yo'qmi Cobalt? O'y, Cobalt egasi bormi ekan? Sizdanmi shep? Qo'shib ketavering. Necha yil buni? 14. Xo'p, navbatdagisi 2014, oppoq svetda. Ha, birinchi paysi. Paysi bir. Kelasgasi? 5000 yurgan, kelasgasi toza, bitta petnosi bor. Toza mashina 315 ming yurgan ekan, bitta petnosi bor ekan. Qayerdagi bitta petnos? Kapot ust uchidagina mana shu tomonda bitta petnochasi bor ekan. Deyib qo'ygan joyi toza. Paysi bir deyshyapti, nabiz yo'q buni, konditsionerlari ham yo'q. Gaz qo'yib qo'yishgan, 90 talikmi? 90 talik gaz bor. Sezon akkumulyatorlari yaxshi holatda. O, mana aka, to'rtta balon holati yaxshi charm qo. Qayerda mashinasi bu aka? Qayerda mashinasi bu? Ancha shaharda mashinasi. Tayyorlovkalari bor. Salonlarimiz. Ha, bu akalar, eng prostoysida, birinchi paysida. Chixollari joy-joyida, poliklinonimlari bor. Probegimiz 315 ming yurgani bor mashinani. Mexanika, birinchi paysi. Yaxshi. Javob hadoba korobkaga. Kelas deyishyapti, tushkalat. Ha. Xo'p, endi gazi bor edi buni 90 talik. Zapaska balon kuluchlari ham joy-joydan. Nech pul deymiz aka buni sotishga? 7200. 7200 kamini qilib berasiz. Variant bank. O'tib beramiz ozgina xolos. O'tib berasiz. Savdo ketam bu jubeda. Savdo qilsam. Xo'p, nomer aytib qo'ying meni, ketdik. 90li. 623. 1920. 1920li raqamlariga telefon qildilar. Variant bank yo'qmidi? Yo'q. Nasiga savdosi yo'q. Necha buni yili?
O'tamiz, o'tamiz navbatlar aka. Qaysi tomonda? Hop, o'tamiz hozir aka. Birorta akalar Nexikini qo'shib ketyapman. Hozir Cobalt olgan akaniki kelib bu ham. Donz motordan bo'lyapti. Yil necha edi? 14 a. Klass qach bundagi? Yo'q, toza mashina. Nech bo'ldiyapsiz buni? 5900 kami bor akalar. Sizlarga ana lyuksidan lekin bez konditsioner. Probeg qancha ekan buni? 230 ming probegi bor. Nomerni qaytarib qo'ying. 90-li. 623 1920 telefon raqamlariga telefon qildim akalar. Naqd puliga 5900 kamini qilib berishyapti. Aka nasiga bermaysiz buni? Bank ham qilib bermaysiz. Bank qilib beraveraman. Qancha pul bo'lsa? Shumkalari ham bor. Premier 2500 pul borga chiqadimi bu? Chiqadi. Akalar 2500 pul borga bank orqali chiqaveradi. Bosaverasizlar. Cobaltlardan. Cobalt egasi bormi aka? Assalomu alaykum. Sizdan bormi aka? Xo'sh ketaveraymi YouTube'ga? Necha yil? 2015. Qayerda mashinasi bu aka? Paxtaobodan keldi shu tanjo mashina bozoriga. Yil 2015 akalar. Kelaskachi buni bor aka? Mana orqa tili ketmoq qolgan. Ko'rsatib qo'y, bor mashina joyini obunachilar uchun. Akalar, mana. Qolgan joy. Ha, bilmadim turibdi ha. Mashinadagilar kelaskachi bor mashinamizni. Qolgan joy toza. 15. 15 deyishyapti. 256 ming. 256 ming probegi bor. Akalar, mana 257 ming probegi bor. Poliklinoyim sizga chiqul hammasi joy-joyida. Tayyorovkalari ham bor ekan mashinamiz. Dokumentga javob bor ekan buni? Bor. Dokumentlariga javob. Nomingizdan bu? Yo'q. Gen ham beraverasiz? Gen berishyapti. Agar lyuks konditsioner, ABS tormozlari bor, payisa 2. Aziya. Yaxshi. Gazlari 90-talimi? 90-tali gazi bor. Nech pul deyapsiz buni boy aka? 8500 dollar narx qo'yishgan, kamini qilib berishyapti. Qancha bermaysiz realni oluvchiga? Sotmaganingiz. 8050 ketyapti. 8050 ga unamadingiz. Ha. Akalar 8050 ga so'rashgan ekan, sotishmabdi bank orqali. O'z bankga savdo qilib berasizmi? Qilamiz. Qilaveramiz. Qancha bo'lsa cho'taydi? Qancha ko'p bo'lsa o'zgasida 2000 3000 mana chiqaradi. 2000 pul borgacha chiqaveramiz. Akalar 2000 pul borga buni bank orqali nasiga savdo qilib berishyapti. Orqani ham bitta bosib qo'ying, ko'rsatib qo'y obunachilarga. Gazi bor 90 tali akalar, keyin hozir ko'ramiz. Ochilmaydimi? Bo'ldi, ochildi. Mana kluch pulishlari bor. Tagida zapaska balonlari ham bor ekan buni akalar. Ana zapaska balon pollari yaxshi. Yiliga yarasha 90 talik temir metan gazi bor. Yaxshi, nomer aytib qo'ying, ketdik biz boy aka. 94130033 ha? Charchamang. Cobalt'lardan. Sizdan aka mashina? Qo'shib ketaveraymi buni ham? Tayyor bankda qarzi bor. Necha o'z buni yili? Xo'p, aka xonlar, bankda tayyor qarzi bordan so'mga qilyapsiz ekan, yili 2019. Naqd pulga ham berasizmi buni? Yo, faqat to'lab olishgami? Faqat to'lab olishga. Mashina haqida ma'lumot olaylik unda. Kelasiga qanaqa bunda? Toza. Toza mashina. Qayerdiki? Andijon shahrida mashinasi, toza kelaska. Propan aka bu? Propan. Nechtali? 48 tali propan qo'yib qo'yishgan. Tabletka? Tabletka. Yaxshi. Konditsioner, ABS tormoz, paysikka, ikkinchi paysi, hamma yo'g'i boradan. Ishlidagi hamma yo'g'i, ha? Motor qancha urgan motor? 195 ming motor probegi bor akalar. Endi to'rtta balon holatimiz yaxshi holatda, bir xil ekan. Shaharda mashinasi bo'lyapti bu. Nima shumkalari yo'q. Tayyorlovka qilishmagan, shumkasi yo'q. Probegi gap spot bilan 195 ming yurganimiz bor. Poligi bor, linoning bor, chexollari qo'yilmagan. Mana polni salonlari. Hozir so'raymiz, qaysi bankdan qarz bor endi aka buni? Kapital bankdan qarzi bor ekan. Standartmi to'lov yoki zinapoyami? Standart. Standart. Kapital standart beradi. Ana. Nimasi bor edi? Propani bor, hamda kluchlari joy-joyida. Ochlar bitta ko'rsatib qo'ysam aka buni? Ruxsat-ruxsatlari bor hamma yo'q-ha? Ruxsatlariga javob. Kela mana. Kattasidan pollari ham yaxshi holatda. Tushunali. Grafika bormi yo'q? Bor. Bitta ko'rsatinglar olib. Akalar, endi bank haqida gaplashamiz. Aytib o'tdim videoda boshda bank tayyor qarzi bor degandim buni. Hozir ko'rib o'tamiz. Kapital bankdan qarzi bor. Necha yillik? 5 mi? 5 yillik qildirib qo'yganmiz. Necha yil to'ladiz aka buni? Endi boshlandi. Akalar, 5 yillik uch to'ldini olib qo'yishgan ekan. Boshlanib ketyapti. 3 yilda yopsa 3 yillik foizini beradi. 1 yilda yopsa 1 yillik foizini. Bitta o'qib beray, keling. Nech pullarni oy to'lov? 4 million 600 ming bu 5 yillik. Akalar, 5 yillik ana oy to'lovi 4 million qani 4 million
662 mingdan kelar. Standart bo'lib to'lab ketishadi. 5 yil yopib qo'yishgan. Hal to'lamadingizmi oy? Yo'q. Hal to'lanmagan. Endi eng zo'r gap plasma pullarizatsiyaning bunga bankka chiqim qilmaydi. Qayer? Shunday bolada akerma kelish minib ketadi. Xo'p, bankka chiqim qilsa bunga 2.5 3 ming dollar pul tushish kerak. Hozir endi shuni so'ramoqchiman. 5 yillik yo'g'on ekan akamiz, hal to'lamayapti. 4 million qanchadan ekan to'lovi? Nech pul bersin o'zi olishga? Nech pul berib olib ketsin mashinani? 1000 bersa. Kam bo'lmaymi shunda? Bo'lishi. Akalar, bo'lishi, tochki finishi mashinamizning narxi naqd pul ekanlar 2000 dollar ekan, undan kami yo'q ekanlar. 2000 berasizlar jigarlar, keyin bankdagi tayyor qarzini o'zingizlar uzib olasizlar. Aytib o'tdingiz 5 yillik. Xolisizlar 1 yil uzib olasizlar, xolisizlar 2 yil, xolisizlar 3 yilda. Yaxshi, nomer aytib bering. 90 lik. 144 7447 charchimas ovoz bersin aka. Kobuklardan davom etyapmiz. Hozir o'taman aka. Mashinamisiz? Qaysi mashinangiz? Bo'ldi. Ko'zingiz ko'rinyapti shu ta. Assalomu alaykum. Egasi bormi buni? Egasi yo'q-a. Narxi bilmaysizlar? Ichida tur. Assalomu alaykum. Voy, charchayapsizmi sizdan mashina? Ha. Yutib qo'shib ketaveraymi buni? Necha yil? 2013. Aka, stalnoy svetda yili 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, qayerdan mashinasi ekan bu? Baliqchidan kelish, dehqonchilik. Tirikchilik dehqonchilik. Tirikchilik. Oltin ko'ldan kelishdi, stalnoy svetda, yili 2013. Kelasi kasi bormi? 30% chegina 5-30%. Aylantirmaymi? Yo'q, men oldim uni. Kirilo? Kirilo kapot. Kirilo kapotda. Eshikda kirasi kasi bor. Mashina ham bor. Ha, bechat mashina. Xullas 30% ekan, mana shunaqa G ekanda, akalar, eshikdan kelgan kapotga chiqqan G tarzda kirasi kasi bor. Paysikka aka bu? Ha. Paysas 2, abes kanser ham yo'q bor. Ishlaydi-da? Javobmi menga motorlarga? Qancha yurgan? 297 ming mashinamizning probegi bor. Yaxshi. Oltin ko'ldan kelishgandi, 4 ta balon holat, yaxshi holatda, akalar, yangi. Bir xil tayyorlovchilar bor mashinamizni. Probegni qaytarib qo'ying. 297 ming yurgani bor akalar, mana ko'rib qo'yasizlar. Yaxshi. Linoleum bor, chiqollari yo'q. Motorlarga javob ketyapti. Rasvodlari yo'q ekan. Yurishtirishiga yaxshi holatda yishyapti. Akamiz o'sha massajlari olibdi. Pul katta shekillar ekan. Xo'p, zapaska balon, kluch, pollari yaxshi. Gazi bor 90 talik. Joy-joyda. Nech pul deyapsiz aka buni? 7200 dollar kamini qilib berasiz. Akalar, 7200 dollar mashinaga qo'yilgan summa kami bor. Nech pulga bermaydi sir bo'lmasa aka, naqd pulga. 6600 ga bermaysiz. Akalar, naqd pulga 6600 ga buni sotmabdi. Variant bank plusga obunachiga so'rayim, bank. Yordam berasizmiz? Yugur-yugurlarga qarashasiz. Nech pul bo'lsa shundagi degan hozirda. 2000 bo'lsa chiqaveradi. 2000 puli borga farzandga berasiz. Keyin farzandga olingan qarz ham aliga zinapoy bo'lar ekan aka, aliga bir xilda emas. Bir xilda emas. Birinchi zinapoy, ha. Tushib, oxiri yo'qib ketadi. Yaxshi akalar, telefon qilib noraman, nomeringizni ayting. 97 lik. 990 33 37 telefon raqamlariga telefon qilib noradi. Aka, charchamang, savdoingiz bersin. Akalar, davom etyapman. Kobuklardan. Egasi bormi-kan buni? Evet, aka xonim. Qo'shib ketaveraymi aka YouTube ga buni? Savdo ketyaptim. Narxini bilib ketyapman bu narsalar uchun. Aka, qanchalik? Yilichi? 20. Akalar, ma'lumot to'g'rida bo'lib qo'yinglar. 2020 100 ming yurgan 10200 dollar deyshyapti. Bu ham bitta akalar narxni olsalar uchun ma'lumot. Nomer qo'ymasa ham ma'lumot so'rab qo'yibdi. Qani yuryapmiz egalaridan akalar. Nechchi yil? 22. U ovozlaring keyin so'rayman akalar. Hozir savdo ketyapti ekan, buni so'raymiz hozir. Kobalt. Xo'p, yetamiz, davom etamiz. Egasi bormi ekan buni? Assalomu alaykum aka. Sizdan mashina? Qo'shildi aka. Qo'shildi. Narxini bilib ketsam-chi buni aka? 8.5. 50 nechiga? 14. Akalar, ma'lumotni bilib qo'yinglar. 2014 anjon mashina bozorida 8500 dollardan qaytishyapti. Charchamang aka. Xo'p, akalar, ma'lumotlar deb ketyapman sizlar uchun. Like, paklarni bosib tashlanglar, voy. Telefon nomeri qo'ymasa ham, videoga omad jiyansa ham sizlar uchun barcha ma'lumotlar. Egasi bormi ekan buni? Sizdan emasmi aka? Egasi, afsuski yo'q. Buchi, assalomu alaykum. Sizdan aka mashina? Yutki qo'shib ketaveraymi? Boshqasi qo'yib ketganlardagi. Qo'yib ketaveraymi bizda boshqa kana. Nechchi buni yili? 2013. Xo'p, 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 4 ta balondan boshlaydi. Yaxshi holat ekan. Bu menimcha mashina dehqonchi. Dehqonchilikmi sizlarga? O'zingizlarning mashinalari?
Ha yaxshi. 2013. Paysasi bir ekan bu. Prastoy ustida. Javob motorga? Rasodlari yo'q-a motorda aka. Yurganimiz qancha? 362 ming. Mana sizlarga dehqon mashinasi 362 ming probegi bor. Motorlarga javob birinchi paysa prastoy ustida. Poliga bor xolos, ilonim yo'q, chexollari yo'q. Yaxshi. Orqam bitta bosib qo'yinchi polvon. Mana kelar polning salonlari. Qayerdagi mashinasi bu? Qayerdagi mashina? Paxtaovatdan kelishibdi. Mana kelar 90 tali gazlari bor ekan mashinamizni hamda bu yerda zapaska bo'lgan pollari ham yaxshi. Hamma yo'q bor ekan. Agar rasot yo'q mashinani? Yo'q. Nech pul deyapsiz boyga buni? 7.5. Akalar 7500 dollar qo'yishdi, kamina qilib berishyapti. Amaki, sir bo'lmasa, realni oluvchi qancha qildi bermaganingiz? Har xil. So'rab-so'rab turishdi lekin, ha? Qo'lli qisqani bo'lgani yo'q hozircha realni. Bo'lyapti, endi berganmiz. Yaxshi, buni sina aytmay ekan. Xo'p, variant bank. Yo'q, variant. Ishtiraga faqat. Faqat naqd pulga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93-li. 103. 1643. Sharchiga savdo bersin. Mana kelasiz sizlarga naqd pulga faqat narsaga savdosi yo'q. Dehqondan 2013 ni olib qo'ydim. Assalomu alaykum. Egasi bormi aka buni? Yutki qo'shib ketaveringlarmi aka buni? Shart emas. Narxini bilib ketsam-chi buni aka? 7000. Yil nechiga? 14. Akalar 14 7000 dollar kam bor deyshyapti. Aka to'g'ri mashinami bu? Yo'q. Kraskasi bormi? Gap yo'q. Charchamang. Xo'p, yuryapmiz Kobuklardan. Qo'shib ketaveringlar boy aka buni. Nechi yili? 21. 21. Qayerda mashinasi? Paytig'dik. Bitta bosib qo'ymadingiz oldini. Akalar 21-yil ishlab chiqarilgan. Paytig'dan olib kelishdi akalar. Mana mashinamiz ko'rib qo'yasizlar. Ha, kraskasi? Toza mashina. Mana kapot osti. Chipaysa hamma yo'g'i boridan. Abezi ham bor, konditsioneri ham bor. Motorga javobmi? Qancha yurdingiz? 75 ming. 75 ming. Mashinamizning probegi bor. Rasot yo'qmi demoqchiman-da? Men temirga hech kim javob bera olmaydi-ku. Prosta endi rasot yo'qmi demoqchimiz-da, akalar. Avtomatdan bo'lyapti, akalar. Mana sizlarga 4-paysi. Full variantdan. Ko'rib qo'yasizlar. Linoniylari bor mashinamizni hamda old tomondan ko'rinishlar. Aliningiz nomeradi hali. Oho, nima gaplar, o'y akam. Bosyapsizlarmi? Ana. Bo'lni salonlar. Tushunalik. Probegimiz qancha edi aka buni? 75 ming mashinamizning probegi bor. Akalar, ko'rib qo'yasizlar mashinamizni. Yaxshi. Xo'p. Davom etyapmiz Kobaltlardan. Narx qo'yapti endi boyaga buni. Nech pul deymiz? 11800. Akalar 11800 dollar qo'yishdi, kamina qilib berishyapti. Yili nechi edi? 21. 21 toza mashina, hurmatli obunachilar, avtomat korobkasidan bu. Xo'p, variant bank so'raymiz sizdan. Bank. Yordam berasiz o'zingizga? Dog'a. Qancha bo'lsin cho'ntagida? 5-4000 bilan chiqsa kerak. 4000 pul borga chiqarib berib olasiz. Yaxshi. Endi bitta narsani o'zingizdan mashi tushunsangiz kerak. Puli qancha ko'p bo'lsa, oy turishi uchun oz bo'ladi-da. Shu haqida ham bitta obunachilarga aytib o'tib ketmoqchiman. Qancha puli oz bo'lsa, oy turishi uchun ko'p bo'ladi. Bank har xil bank bor akalar, topsa bo'ladi arzonlarini ham. Nomeringizni aytib qo'ying. 95-li. 631. 1929. 1929 li raqamlarga telefon qildilar. Charchamang aka, savdo oz bersin. Xo'p akalar, davom etyapmiz. Oldini ham qo'yib ketdik. Oldidagimi? Bo'ldi, bo'ldi, hozir o'taman unga. Yo'q edi, yo'q edilar ekan-da negalari? Hozir ko'ribman. Nechchi buni yili? 16. 16. Mokri siletda. Probegimiz qancha? 318 mingmi? 2016 318 ming yurganimiz bor akalar mashinada. Chixollari, linoniylari joy-joyda, ko'rib qo'yasizlar. Kraska nima deb qo'yib bunga? Uchta joyda kraskasi bor ekan, hurmatli obunachilar, mana sizlarga paysasi, birinchi paysadan yo'q, ikkinchi paysi, lekin bez abez turmiz akalar. Nimalari bor, konditsionerlari bor. Ko'rib qo'yasizlar. Mana. Xo'p, nech pul deymiz buni aka? 8 ming kamini qilib berasiz. O'shaga bankga savdosi bor. Nech pulga bermadingiz mashina aka? Yo'q, uni savdosiga kelishib beramiz. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying. 95. 95li. 631. 1929 li raqamlariga telefon qilinaveradi. Hali Kobalt qani egasi keyin Kobalt aka? Ha, 16. Arzonroq beramiz aka buni ish qilib. Ati obunachilar uchun qaytib kelyapman ketayotgan joyimda. 2016. Kraska nima deydi bunga?
Uchta joyda akalar kreskasi bor ekan mashinani 2016. Qayerda mashinasi bu? Anjo shahrida mashinasi. Balonlari to'rttasi bir xil. Tayyorlovkalari yo'q mashinamizni. Probeg qancha edi? 230 ming mashinamizni probegi bor. Chixol, linoleum poli hammasi joy-joyida, magnitofonlarimiz, Pioneer magnitofon. Ana. Polni salon ko'rib qo'ya berasizlar. Yaxshi. Mana yaxshi holatda holatlari. Nech pul deyapsiz bu aka buni? 8200 kamini qilib beryapti hurmatli obunachilar uchun. Zapaska balon, diska, pollar yaxshi holatda. Anjo shahar mashinasi 90 talik gazi ham bor-a? 90 talik temir metan gazi ham bor. Yaxshi. Nech pulga bermadingiz? Sir bo'lmasa? Sotmaganingiz? 74 qilishyapti. 7400 ga bermadingiz. Variant bank yumalasa beraveramiz. Qo'shganiga berasiz. Variant berasizmi? Bank qo'shmasdan? Variant 1-2 oy beraveradi. Ho, necha pul borga berasiz? 3-4000 pul bo'lsa yana ham yaxshi. Akalar, bankni qo'shmasdan akamiz aytib o'tyapti, 3000-4000 pul borga variant akalar savdo qilib yuborishyapti. Aka, Farg'ona, Andijon, Namanganga telefon qilarsizmi? Biz Andijon bo'lsa. Faqat Andijonga. Boshqa viloyatga bank qilib berasiz. Ha, bank qilib beradi, yaxshilar. Qancha bo'lsin hujjatlaydi? Qanaqa ham beraveramiz, barteriga ham deyo bo'lsa. U barteriga ham bor. Devo mashinasi bo'lsa telefon qilsin, plus minusini gaplashasizlar, to'g'rimi? Sizmi, Devo anaqami, Sparkmi? Matiz Spark ketaveradi u yerga, o'shaga. Akalar, Nexiga ham, Matizga ham, Sparkga ham buni barterdan qilib olaveramiz ekan. Yaxshi. Xo'p. 2000 uchun pul bo'lsa bank qilib olishga? Ha, bera olaman. Nomeringizni aytib qo'ying. 91li. 610. 0560. 0560, telefon raqamlariga telefon qilmanglar. Charchamang aka. Xo'p, qaysi tomonda aka? Necha yil? Yil necha? 2015-2014 akalar. Mana sizlarga ikkita Cobalt bor ekan. Aka kelasizmi o'zingizlardanmi buni? Qayerda mashinalari bular? Sharxondan kelishdi akalar. Necha yili? 15. Akalar 2014, bunisi 2015. Mana shu bo'klidan olaylik aka. Kelasikasi qanaqa buni? 40% bor. Nasiya ham berasizmi yoki faqat chishtirganmi bu aka? Bank barteriga savdosi bor ekan. Akalar mana sizlarga 2015 Cobalt avtomashinasi. 2015 da bunisi? 2015. Kelaskan nima deydi? 40% kelaskasi bor. 40% kelaskasi bor ekan. Nech pul deyapsiz aka bu narxini? 7000 akalar, 279 ming probegi bor, naqd pulga 7000 dollar kamini qilib berishyapti. O'zi bozorda 7300 kam bor deyshyapti-ku, ha? Mana akalar YouTube Alius kanaliga hurmatli obunachilar, ya'ni oluvchilarga 7000 kamini qilib beramiz deyshyapti. Gap yo'q. Shumkasi bor ekan, 4 teshik orqa kapotlar. Qancha pul borga bank bu, aka? Kimin pul borga chiqaveradi? Pollar shunga zapaski balonlari ham bor. Yaxshi, nomer aytib qo'ying unda aka bunga bitta. 95li. 050. 9177 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Buni yili necha aka? 2014. Hop. 3-chi paysi. Hamma yo'g'i bor unda. Hamma yo'g'i bor edi. Akalar, mana sizlarga 3-chi paysdan qo'shyapman akalar, 2014 buni. Abis turimiz ham bor, hurmatli obunachilar. Buni konditsioner ham bor, hamma yo'g'i bordan. Bu ham Sharxonda mashinasi, Andijon viloyati. Ana konditsioner, abis turimizlar joy-joyida, del ko'ra kirmayapti. Aka yurganimiz qancha bunda? 357 ming. 357 ming probegimiz. 307 ming probegi bor. Kraskasi? Kraskasi 30% chiqadi. 30% kraskasi bor ekan. Yaxshi, nech bo'ldingiz buni? Aka, buni aka 7600 not beraman. 7600 kamunaqa beryapsiz. Bunga ham o'shaga 2000 kaning pul borga? Aka, internetga 7400 not beraman. 7400. Dollarga kamaytirib beraman. Aliuzda mansiyani ham skidkasi bormi? Akalar, Aliuzda mansiyani hurmatli jigarlar, mana shuni. Halol, o'zini. 7400 dan ham kamunaqa berishyapti. Aka, bosib o'tgan masofasi o'zini halol deb aytib o'tdi. Yaxshi. Zavoddan chiqib kelgan. Xo'p, nomer aytib qo'ying. 95050 9177. Dokumentlarga javob qilish kerak. Xo'p, hammadan yaxshi. Xo'p, hurmatli obunachilar, o'sha jentrani hozir men Instagramga olib qo'yaman, Instagramga alohida qilib. Hurmatli obunachilar, sizlarning o'rkalar Muhammad Ali bo'ldi akalar. Endi bitta narsani sizlarga akalar taklif qilib qo'ymoqchiman. Instagram sahifamiz hurmatli obunachilar 40 mingta obunachiga qarab ketyapti. Ali us nomerali deb akalar Instagramga yozsanglar, siraz bizning akalar kanal birinchi deb chiqadi. Kunlik mashina bozoridan uspet qilmagan videolarim 1 minutlik video qilib akalar, variantga ham, naqd pulga ham, nasiyaga ham akalar Instagram sahifamga joylab borib yuribman.
Hurmatli obunachilar, Instagram o'tamiz, podpiskalarlar bosib bersangiz deb aytaman. Xudo xolasi bugun Anjon mashina bozoridan, Cobalt lokatoridan, aynan Cobalt'lardan syomkamni tugatyapman. Video o'chiraman, cha tanaffus qilamiz, cha tanaffus qilmagan somonlar qo'lab kelgan joyimizdan jentrlarni zo'r qilib akalar videosini qilib beraman. Dehqonlardan yaxshi arzonlarni ko'rib beraman. Lacetti jentrlarni bitta video qilib, yaxshi bo'lgan syomka qilib beraman. Sog' bo'lasizlar. Like, podpiska bosib qo'yishingizdan chiqmasin, yuqorida bo'lgan xizmatlaringizdan Muhammad Ali, Ali Uskan Ladgin.